Atrofingizdagi odamlar sizni orqangizdan qanday gaplar aytishadi yoki atrofingizdagi odamlar sizni qanday inson deb bilishadi? Bularni bilish siz uchun juda ham qiziqmi? Unda siz ushbu videoni ko'rishni tanlab juda yaxshi qildingiz. Chunki bu videoni oxirgacha tomosha qilsangiz, atrofingizdagi odamlar orqangizdan qanday gap aytishlari mumkin yoki atrofingizdagi odamlar sizni qanday inson deb bilishadi? Aynan shuni bilib olasiz. Salom do'stim, Bilmas Bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Obuna bo'lib qo'ying. Atrofingizdagi odamlar sizni qanday inson deb bilishadi? Sizga ko'rsatilayotgan rasmdagi ko'z oynaklardan o'zingizga yoqqan bittasini tezlik bilan tanlang va videoni oxirgacha tomosha qilib, bu haqda bilib oling. Agar siz birinchi ko'z oynakni tanlagan bo'lsangiz, siz juda muloyim odamsiz va kompaniyaning haqiqiy ruhisiz. Sizda juda muhim xususiyat bor. Barchani ijobiy kayfiyat va maxsus energiya bilan qanday zaryad qilishni bilasiz. Har qanday yaqiningiz sizni aniq sog'inadi. Sizni orqangizdan esa sizdan minnatdor bo'lishlarini aytishadi. Agar siz ikkinchi ko'z oynakni tanlagan bo'lsangiz, siz haqiqiy ishtiyoq egasisiz. Agar biror bir biznes bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, sizni ijtimoiy xulqingiz har doim odamlarni va biznesingizni harakatga keltiradi. Siz yaxshi o'rnak ko'rsatasiz va turli vaziyatlarda ko'pchilik uchun haqiqiy yordamchisiz. Odamlar sizni orqangizdan sizga rahmatlar aytishadi. Agar siz 3-chi ko'z oynakni tanlagan bo'lsangiz, siz juda ehtirosli odamsiz. Sizda xarizma va yonib turish bor. Sizni atrofingizdagilarga tarqatadigan tabiiy jozibangiz bor. Siz hatto uydagi yoki ofisdagi tozalanishlarni ham sarguzashtga aylantira olasiz va odamlar sizni ortingizdan ishtiyoqli ekanligingizni aytishadi. Agar siz 4-chi ko'z oynakni tanlagan bo'lsangiz, siz yaxshi va maromida ishlashni ma'qul ko'rasiz. Agar kimdir sizni jahlingizni chiqarsa ham, siz ularga zarar keltirmaydigan so'zlar bilan ularni so'kasiz. Odamlar sizni yumshoq, bekamko'z va oddiygina xushmuomalaligingiz uchun yaxshi ko'rishadi. Siz shunchalik mehribonsizki, atrofingizdagi odamlar ortingizdan mehribon ekanligingizni aytishadi. Agar siz 5-chi ko'z oynakni tanlagan bo'lsangiz, siz juda o'zingizga ishonasiz va bu belgi bilan odamlarni jalb qilasiz. Siz har doim o'z qobiliyatingizga ishonasiz va qobiliyatlaringiz bilan juda ko'p narsaga erishgansiz. Hech qachon shubhalanmang. Shunchaki oldinga boring. Odamlar ortingizdan sizni qobiliyatingiz tufayli erishayotgan narsalaringiz haqida gapirishadi. Xo'sh do'stim, siz aynan qaysi ko'z oynakni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh do'stim, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kommentariyadagi manzil orqali esa Telegram kanalimizga o'tib qo'ying. Sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.